Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Mana bu sizlarga mana sovliqlarimizni ko'rsatmoqchimiz mana. To'rtta yetuk bo'g'ozdan Arab akamizni xonadonlariga kelganmiz bugun. Mana. Nodirbek aka, to'rtta yaxshi bo'g'oz sovlig'im bor, tug'ishlari yaqin. Kelib video qilib bersangiz deganda mana yetib kelganmiz sizlarga mana ulashmoqchimiz mana. To'rtta yetuk bo'g'ozdan oldi 15 kun, 20 kun ichida tug'ishni boshlar ekan mana. Akalar to'rttalasini oyoq qo'li yaxshi ekan, o'zlari xonadonlarida bir hafta 10 kundan beri sinayaptilar ekan, yeb ichishlari zo'r ekan. Yoshlari qanaqa bularni? Yoshlari birinchi qori, ikkinchi qori, uchinchi qori. Ha, hammasi yosh ekan. Eng kattasi 3 qoringa ekan, ikkitasi birinchi qoringa ekan mana. Mollar o'zi ko'rinib turibdi, to'qli ekan. Endi birinchi qoringa ekan. Akalar Namangan viloyati, Namangan tumanida olib borilyapti bu syomkalar. Bo'ylari nechiga berasiz aka bularni? Bo'ylari o'sha 80, 175 ga olish. 75 ga olish olsin. Ha, bo'ldi, 75 ekan bo'ylari. 75 plus variant deydi. Hisori o'zimizni qo'ylar ekan mana. Bitta kashtang bor, Nodirbek aka. Ha, bitta kashtang rangi bor ekan. Naq bo'g'oz qarang, yaqinlashib Bularni qoldi aka. pulini nechi puldan aytyapsiz, Sarabboy? Aka, endi yangi man sizga 5,5 deyman aka. 5,5 deyman. Uni kelishtirib ayting. Nechi pul aka so'raysiz? Yaxshi narx qo'ydim 5,5. Obunachilar nomidan men so'rab qo'yaman. Obunachilar yana o'zlaring kelishib, baraka qilaverasizlar. So'rab qo'yamiz biz ham. 5 milliondan ketaveradimi Arabboy bular? To'rttasi 20 millionga bir joyga. Yo'q aka. 5 milliondan aka arzon qo'ydim o'zi. Hech kim qo'ymaydi 5,5 aka. To'g'ri. Qo'ylaringiz arziydi, to'rtalasi ham yaxshi ekan, yosh narsalar. Qarang, narx bo'g'oz. O, yelimidan ko'ryapsiz aka? Mana shu ikkitasi yaqinroq ekan, Arabboy. Mana aka. Ko'ring yuzini ham 80 narx. Mana buni qarang, yelimini qarang. Jonivor, jonivor. Bo'ldi, bo'ldi. Yelimini. Narx. Yaqin ekan, bo'ldi qo'ying. Arabboy aka yo'q bo'lsam videoni ko'p cho'zmasdan bitta so'raymiz. Ag'ini yana o'zingiz kelishaverasiz obunachilar. Qo'ylaringizga 5 million 100 mingdan beramiz. Yo'q aka. To'g'ri keladimi? Yo'q aka, qo'shing. Bering 5 million 100 mingdan to'rttalasi bir joyga. Aka, sizga yangima bir joyga bo'lsa 5 million 200 dan beraman. Bor. Dastlabkilari qanaqa bo'ladi? Arabboy bo'ladi. Hozir bular aka dastavkalari Toshkentgacha bесплатно. Aha. Agar aka xudo xohlasa kelishiladi. O'zbekiston bo'ylab bor ha? Ha, kelishiladi. Bo'ldi, bo'ldi. Undan keyin Nodirbek aka yana inobolalar bor. Bo'ldi, bo'ldi yana. Video davomida yana bor yana partiyalar ha? Inobolalar bor aka. Bo'ldi akalar. Yo'q bo'lsam biz keyingi partiyalarni ko'rsataveramiz. Akalar yana telefon qilib kelishaverasizlar pulida. O'zlaring barakasini olaverasizlar mana. Beraman aka, hammasini olishsa bir joyga. Bo'ldi, bo'ldi. Akalar mana ikkinchi partiyamiz boshlab oldi. Ikkinchi partiyaga ona bola variantdan ekan, bir juft mana. Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi ekan bolalari mana. Ikkita yirik sovliqlar ekan. Bolalarini qarang, Nodirbek aka, mana shu sovliq. Bolalari cho'tga beribdi, ha. Tashqi Qo'chqor sovliq. yaxshi ekan. Qora Onalari ham aka, yirik narsa ekan. Arabboy aka, yo'q bo'lsam bu qo'ylaringizni videoni cho'zmaslik uchun oxirgi narxini aytaverasiz ekan. Buni yeb ichishlari qanaqa ekan? Sinab ko'rdingizmi? Yaxshi Nodirbek aka. Yoshlarichi, yoshlari. Onalarini yoshlari. Uchtadan Uchinchi- qoringacha. Uchinchi qorin. Bittasi uchinchi tug'ishi, bittasi to'rtinchi tug'ishi, ha? 6 ta 8 ta tishliklar ekan ikkala mana. Bunisi kattarog'i urg'ochi ekan, buni oqti bolasi qo'chqorcha ekan. Bo'ylari 85 atrofida ekan inalarini, lekin e'tiborlari juda yaxshi ekan. Yaxshi bolalari ham. Inalari ham yaxshi Nodirbek aka. Bularni pulini oxirgisini aytingchi, Arabboy aka yo'qsa. Bo'lsa aka 18 qo'yib beraman. Jupini ikkalasini 18 million so'mga ina bolalari. Haligi toshi undan o'sha. Dastlabkilari bor, ha? Ha, dastavkalari Toshkentgacha ag'a kelishildi hozir. Bor, Toshkent bor. bесплатно. Bolani cho'tki beribdi lekin. Akalar yo'q bo'lsam kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni qoldirib ketamiz Arabboy akamni. 24 soat aloqaga chiqaverasizlar akalar qiziq bo'lsa mana. Ona bola ishqibozlariga. Bo'ldi, akalar, yo'q bo'lsam ikkinchi partiyamiz, uchinchi partiyaga o'taveramiz. Akalar, uchinchi partiyamizga bitta arashan sovliqda zo'ridan olib qo'ygan ekanlar akamiz. Bo'ylari ham shu, o'lchab ham beramiz ha aka. Yoshlari uchinchi qoringa deyaptilar, oltinchi tishni endi chiqaribdi. Bo'g'ozlig'i yaqin ekan, xudo xohlasa bir oy u yoq bu yoqda tug'ar ekan. Aka, yo'q bo'lsam buni ushlab bir o'lchab ham ko'rsataylik obunachilarga. Aka, bo'ylari mana ko'raverasizlar akalar. 90 ga yaqin ekan, 90 ekan почти. Ha. Aka, uzunasini ham bir kuzatib. Uzunasini ham bir o'lchab qo'yaylik, a. Kilasi ham obunachilar bir Kuchib ham ketmayapti sog'liqqa. Aka. Почти bir ekan, ha, uzunasi ham, ha. Obunachilar, sog'liqni udor, xudo xohlasa. Mana aka, turish- Qo'chqorni akalar yaxshisidan qo'shilgan ekan, so'rab olganmiz deyishdi. Xudo xohlasa bolani yaxshi beradi. Xudo xohlasa. Aka, buni narxini nechi pul qo'yamiz? Oxirisini aytib qo'ying. 7,5 ta aka. Oxiri taqalgan 7,5 million. Telefon qilishsa, O'tib beramiz aka. telefon qilishsa o'tib berasiz. O'tib beramiz. Akalar, telefon qilaverasizlar mana. 7,5 million so'm. Kilosi ham 90 kilo, 100 kilo atrofida chiqib qoladi aka sovliqda. Yo'qsam shuga Araboy boshqa partiya qolmadi, ha? Yo'q aka, oxiri. Mayli, yo'qsam akalar, videoda kamchilik misollar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Biz ham endi yangimiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Nomerlarni qoldirib ketamiz akamiz.